Bugun hayot nima? Mana bunday turib olaylik, bunday turib olaylik. Kira qilib hatto tinishmayapti. Kimda bo'lsa bo'ldi go'zal muomala, baxtingizga sog' bo'lsin ma'ruf domla. Hali qo'shiqdek kuylanishyapti. Bugun ular qarang uylanishyapti. Hatto kimda bo'lar nomus ila or, unidi to'ldirib turgan do'stlari ham bor. Shoir aytib beryapti sizlarga maqolni, chiroyli qo'yibsiz ammo soqolni. Qalbli yarasi bor tuzatishyapti, qalbli yarasi bor tuzatishyapti, mana tushunganlar uzatishyapti. Shunaqa dunyo bilmayapsizmi? Og'rimaydi hatto deysiz dillarim, navbat sizga kelibdi 2000larim. Hatto kim qiladi tashvish o'yini, maslahatim uka o'stir bo'yingni. Shunaqa dunyo bilmayapsizmi? Qalbli yarasi shunaqa tuzatyaptilar, bo'yiga aytuvdim tuzatyapti. Hatto odamlar so'raydi, hatto yoshingizni, qizlar havas qilyapti aka qoshingizni. Sochganlar ham bor, qizib ketib oldini ochganlar. Shunaqa dunyo bilishmayapti. Nima qilsa qilsin ko'zlari jayron, she'rimizni eshitib odamlar hayron. O'ylaydi hatto erta bugunin mashinaga qo'yib qo'yavering endi bugun. Dunyo bilmaysiz o'zingiz, uylanyapsiz, bilmaysiz o'zingiz. Sizni havas qilyapti, bilaman nechasi, maslahatim chiqib endi. Ba'zan kimlar xayolida neni tutib yashaydi? Ma'rufjon kechqurun dunyo bilmayaptimi? Kimda bo'lsa bo'ldi go'zal muomala, hayolingiz chalg'imasin. Endi domla.